Jazoir g'azoni tiklashga tayyorligini ma'lum qildi. Chegara ochilgach 20 kun ichida 3ta kasalxona quramiz va u yerga minglab shifokorlarni yuboramiz degan prezident. Jazoir prezidenti shuningdek g'azoda sodir bo'layotgan voqealar urush emas, balki sionistlar tomonidan sodir etilgan qirg'in ekanligini ta'kidladi. Isroil Falastin muammosini falastinliklarni yo'q qilish orqali hal qilmoqchi va biz buni qabul qila olmaymiz deya qo'shimcha qilgan prezident Abdulmajid Tebbun. Avgust oyi o'rtalarida Jazoir BMT xavfsizlik kengashiga Isroilning G'azodagi urushini tugatish mas'uliyatini o'z zimmasiga olishga chaqirdi. Respublikaning BMTdagi vakili xavfsizlik kengashi sessiyasi chog'ida shunday degan edi. Isroil ishg'oli Daraj hududida ko'chirilgan odamlarga boshpana bergan maktabni ataylab nishonga olganidan so'ng dunyo dahshatli qon to'kilishining guvohi bo'ldi. Dahshatli Daraj qirg'ini va boshqa qirg'inlar isroiliklarga ko'rsatilgan saxovatli moliyaviy va harbiy yordamsiz amalga oshirilmas edi. 7 sentyabr kuni Jazoirda prezidentlik saylovlari bo'lib o'tishi rejalashtirilgan bo'lib, unda amaldagi prezident Abdulmajid Tebbun, shuningdek tinchlik uchun harakat jamiyati rahbari Abdulali Sharif va sotsialistik kuchlar fronti birinchi kotibi Yusuf Aushichlar unda ishtirok etishni rejalashtirmoqda. Ta'kidlash joiz, Jazoir Isroilga bosim o'tkazayotgan yagona mamlakat emas. Kolumbiya kuni kecha Isroilga ko'mir eksport qilishni to'xtatdi. Kolumbiya prezidenti Gustavo Petro Tel Aviv G'azoda 10 oydan ortiq davom etayotgan urushiga norozilik sifatida Isroilga ko'mir eksportini taqiqlovchi farmonni imzoladi deb yozadi Amerika matbuoti. Ular Falastin bolalarini o'ldirish uchun Kolumbiya ko'miridan bomba yasaydilar. Ma'lumot uchun aytib o'tishimiz kerakki, Kolumbiya Isroilga eng yirik ko'mir yetkazib beruvchi hisoblanadi. Kolumbiyaning Isroilga ko'mir eksporti qiymati taxminan 450 million AQSh dollariga baholanadi. American Journal of Transportation ma'lumotlariga ko'ra, Tel Aviv elektr energiyasining 20%ini ishlab chiqarish uchun ko'mirdan foydalanadi. 1 may kuni Kolumbiya prezidenti mamlakati Isroil bilan diplomatik munosabatlarni uzishini e'lon qilib, bu qarorni genotsidni amalga oshiruvchi hukumat va prezident faoliyat yuritayapti deb baholab, agar Falastin davlati va G'azo bosib olinsa, insoniyat nobud bo'ladi deya ogohlantirish bergan. Clash Report nashrining taqdim etgan statistik ma'lumotlariga ko'ra, G'azodagi urushga eng ko'p qurol yetkazib bergan mamlakat hozircha AQSh bo'lib turibdi. 50 ta F-15 qiruvchi samolyotlar, 583 million dollarlik o'rta taktik mashinalar, qariyb 33 mingta tank patronlari, 50 mingta M9-33A1 portlovchi minomyotlari, 3 mingdan ziyod yer-havo raketalari, 6,5 mingta MK-82, 14 mingta MK-84 bombasi, 2600 ta qisqa diametrli havo bombalari, jami 17 milliard dollarlik qurollar G'azo ustida portlatildi. Urush qurbonlarsiz bo'lmaydi deyishingiz mumkin, ammo bu urushni dunyo davlatlari genotsid deya atashmoqda. Bizning vazifamiz dunyo siyosiy sahnasida sodir bo'layotgan voqea va hodisalar tafsilotlarini yetkazish. Xulosa esa o'zingizdan.